Transformatorimiz 604 kilovolt. Tepa kontur zazemleniyasini o'lchaymiz. Bunda biz M416 kontur zazemleniya o'lchovchi qurilmadan foydalanamiz. Birinchi bo'lib kontrol 5 ohmni tekshirib olamiz. Bizda qurilmamiz 4.8 dan 5.2 oralig'ida normal holatda bo'ladi, ya'ni soz holatda o'lchashga tayyor bo'ladi. Buning uchun qizil knopkani bosamiz va reaxortni, ya'ni mana bu rezistorimizni murvatini buraymiz. Buning uchun qizil knopkani bosib turib, murvatni buraganimizda, ya'ni u 0 ga qaytish kerak. Mana hozir buraymiz, mana 0 ga keldi. Bizda hozir 4.9 ni ko'rsatdi. Demak 4.8 dan 5.2 gacha norma bo'lsa, 4.9 bizda ideal holat. Buning uchun kontur zazemleniyamizni korpusga zangdan tozalangan joy mana bu uголокiga qotirib olamiz hozir zangdan tozalab va o'lchovni amalga oshiramiz. Buning uchun endi kontrol, ya'ni kontrol 5 ohm rejimdan 1 ohmga qo'yiladi va qizil knopkani bosish orqali reaxortni, ya'ni boyagi murvatimizni burash orqali biz uni o'lchaymiz. Hozir o'lchaganda 0 ga kelib taqalish kerak. Mana hozir qizil knopkani bosib turamiz, sherik yordam beraveradi. Buraganimizda hozir strelkamiz markazga kelish kerak. Mana burayapmiz, ko'rsak 1 1 2 3 1 1 1 2 3 4 5 6 ga ozgina yetmayapti. 1,5 ohm deb olaylik. 1,5 ohm bu normal holat. Bizda 380 voltgacha kuchlanishimizda 4 ohm normal holat, 660 volt 2 ohm normal holat hisoblanadi. Bizda hozir 380 voltda mana bu priborimizni birinchi elektrodi obyektdan 20 metr, ikkinchi elektrodi bu qoqilgan joydan 10 metr uzoqlikda qoqilgan va grunt qarshiligini solishtirgan holatda kontur zazemleniyaga bu qurilmamiz o'lchab beradi. O'lchov ishlari yerning quruq holatida, yozda yoki qishda yerning muzlagan holatida amalga oshirish mumkin. Yomg'irli kunlarda yer nam bo'lganida, yomg'irdan keyingi kunlarda o'lchash qat'iyan taqiqlanadi. Biz hozir yerning quruq holatida o'lchaganimiz mana 1,5 ohm chiqdi.